Hammaga salom, sizlar bilan YouTube yangiliklari. Faoliyatimizda uzilishlar bo'lganligi sababli oxirgi 2 hafta ichida bo'lgan yangiliklarni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Kuni kecha MSG'ning kanali sotilishi mumkinligi haqida post qoldirdi. Agar hozirgi kanal sotilsa, yangi akkauntiga o'tishingiz uchun ushbu post qoldirgan. Youtuber Taimitsu yozgi ta'tilda comeback qila olmasligi haqida post yozib qoldirdi. Bir necha kun Taimitsuning kanalidagi barcha videolar texnik nosozlik sabab auditoriyaga ko'rinmadi. YouTube'da birinchilardan bo'lib faoliyatini boshlagan Aura Entertainment comeback qilishi va birinchi mini albom chiqarish haqida post yozib qoldirdi. YouTuber Yuxonjo esa 1-iyun kuni bir haftalik comeback qildi. YouTube'da bo'layotgan mojarolarga kelsak, Ryushjonkalar NVX Entertainment Ryuxonjo ketganidan keyin aktivi tushib ketganligini hamda NVX Entertainment o'z memberi Fanboy Daddy'ni tarafini olganligi uchun Entertainmentga boykot e'lon qilishlarini aytib post qoldirishgan. Ryu Honju va Fanboy Daddy o'rtasida ham tortishuvlar bo'lib o'tmoqda, lekin bu haqda YouTube yangiliklari jamoasi to'liq ma'lumotga ega emas. 28-may kuni youtuber Muhashfon Ryu Honjuning Telegram kanalidagi ovozli xabar va postlarni yig'ib video joyladi. Ovozli xabarda Fanboy Daddy'ning nafsoniyatiga tegadigan gaplar aytilgan va Muhashfon Fanboy Daddy'ni oldida turish haqida aytib o'tgan. Ryu Honjuning aytishi bo'yicha Fanboy Daddy'ning o'zi Honjuni yomonlab g'iybat qilgan, lekin Honju hali hech qanday isbot dalil keltirib bermadi. Fanboy Daddy esa isbot talab qilyapti va Telegram yoki Instagramda unga bog'lanishga harakat qilganligi, lekin Honju Telegramdan Fanboy Daddy'ni bloklab qo'yganligi haqida post qo'ydi. Bugun bizda bor yangiliklarni qisqacha yoritib berishga harakat qildik. Oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat.